Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana hozir yana рабочий леса larimiz keldi. 1,7 стенка, holati a'lo darajada. Mana ko'rishlaring mumkin. Ishlab kelgan, 630 mingdan qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, заказ bersalaring, inshaalloh chuncha kelishtirib beramiz qo'ldan kelgancha. 1,7 стенка endi. Mana поддон lari ham tekis, holati yaxshi. Inshaalloh telefon qilishlari mumkin. Kashaklari ham to'g'ri, mana. Behijolat, holati a'lo darajada. Так. Telefon qilishlari mumkin. Sizlar bilan Sherzodbek, Yaypandan, Qo'qonga yaqin joydamiz, joylashganmiz. Telefon raqam 90lik 533 56 53. Shu nomerga telefon qilsalar, xudo xohlasa, kelishtirib beramiz. Qo'ldan kelgancha заказ beraverasizlar. Rahmat. Hozirda 20 ta bor. Yana obyektimizdan bo'shab qolsa, aytamiz. Sog' bo'linglar.